yaptı. Sen bo'g'yapsan, kichkinayapti, azoblanib. Nima bo'ldi deding? Bollarni chiqarib yubordi, azoblanyapti. Bo'g'sing, azoblanyapti bu. Bo'qqan sani kichkinayapti. Men senga rost gapiryapman. Bo'qqan sani kichkinayapti, rost. Bugun chiqib ketadi. Bugun chiqib ketadi. Nimalarda ekandirsan? Rost gapiryapman. Aldamay, ardilasam o'lgunimcha ur. Nimaga men seni aytganingni qilishim kerak? Chiqarib yubor, shuni orqasidan chiqaman men ham. Nimaga seni aytganingni qilishim kerak men? Chiqarib yubor shuni. Sen yolg'onchilik qilyapsanmi? Yo'q, kazzoblik qilmayapman bugun. Ham yolg'on gapirayotgansan. Yo'q, yolg'on Qanday gapirmayapman ishonaman bugun. senga? Ishon, bugun chiqatadi. O'zing ham yengil bo'lib qoladi hozir. Qanday ishonaman? Sani yengillashadi, baribir yengillashadi. Qanday Men ishonaman? azob bermayman. O'zi chiqib ketadi bugun. Bugun chiqadi bu. Bu azoblanyapti bu. Rosa kichkinayib ketyapti borgan sari. Senga ishonmayapman-da men. Nimaga ishonmaysan? Nimaga ishonishim kerak senga? Ishon, bugun ishongin. Yo'q, ishonmayman. Ishon, bugun chiqib ketadi bugun bu. Bolalari qolmadi. Senga ishonmayman. Keyin men ham musulmon bo'laman, Xudo xolasa. O'sha xotindan qo'rqib musulmon bo'lmayapsan. U xotin buning tanasidan o'zi. U xotindan qo'rqyapsan. Yo'q, undan qo'rqmayman men. U nima zarar etkizyapti o'zi bunga? Nima qilyapti? U ko'rib qolgani uchunlar. Yo'q, buni qayerini ortyapti? Nima qilyapti? Boshqasonini boshini ortyapti ashi. Boshini mijayotgan ham ash ayoli bo'ladi. Balkim sendursan. Yo'q, men azob bermadim. Qur'on o'qiganda boshim og'riyapti, baqarani qo'yib qo'ysam dedi-yu. Kecha baqarani qo'yib qo'ydi, shuning uchun ayoli rosa qiylandi-da. U sen qiynalib og'ritgandursan Yo'q, boshini. men Qanday men ishonaman? baqarani indamay eshitganman oldin ham. Yo'q, sen yolg'on gapiryapsan. Yo'q, men Baqara surasini qo'ydi, bu qiylandi,